Tarixiy jihatdan shakllangan o'ziga xos raqobatbardosh faoliyatni o'z ichiga oluvchi sport nafaqat jismoniy, balki aqliy yetuklikni ham ta'minlaydi. Uning juda ko'plab turlaridan biri Yaponiya milliy o'yinlaridan sanalgan va Olimpiya o'yinlari tizimiga kiruvchi karate mamlakatimizda ham o'z o'rniga ega. Turli kurash uslublarini, o'ziga xos taktika va tezkor harakatni talab etuvchi ushbu sport ixlosmandlari Olmaliq shahrida ham talaygina. Ko'plab chempionlarni yetishtirib kelayotgan murabbiylar tomonidan munosiblarni saralashda qo'l keladigan turli musobaqalar tashkil etiladi. Ularning navbatdagisi Olmaliq kon-metallurgiya kombinati jismoniy tarbiya va sport bo'limi tashabbusi bilan o'tkazildi. 9-aprel kuni bolalar, yoshlar va kattalardan iborat sportchilar 18-maktab binosida kombinat medallari uchun o'z mahoratini namoyish etishdi. Turnirda nafaqat olmaliqliklar, balki Chirchiq shahri hamda Ohangaron Qibray tumanlaridan tashrif buyurgan karate ustalari va havaskorlar ishtirok etishdi. Jismoniy tarbiya va sport bo'limining yuqori darajadagi sport ustalari tarbiya qilayotgan o'quvchilar shahrimiz shonini munosib himoya qilishdi. Ular 5-dan qora belbog' sohibi, 7 karra jahon chempioni, oliy toifali trener Bahodir Babayev hamda 1-dan qora belbog' sohibasi, Osiyo chempioni, 1 toifali trener Maftuna Tojimurodovalar boshchilik qilayotgan yigit-qizlardir. Karate bilan shug'ullanuvchilarni avvalambor sog'lig'i birinchi o'rinda yaxshi bo'ladi. O'zlariga ishonchi, qanaqadir musobaqaga chiqqandan keyin birinchi musobaqa o'zi hayajonli, hayajonli bo'ladi har bir musobaqa. Lekin keyinchalik o'pit oshgan sari o'ziga ishonchi oshadi va kuchayib boradi. Oldimizda Xudo xohlasa maqsadimiz jahon chempionati 8-9-10 sentyabr kunlari bo'lib o'tadigan VSF yo'nalishi bo'yicha Shotokan Karate-do biz assotsiatsiyamiz sportlar boshlamoqda. May oyida kelayotgan O'zbekiston chempionati muvaffaqiyatli qatnashib, faxrli o'rinlar deganlar ustozimni, ota-onamizni yorug' qilish, bayrog'imizni ko'klarga ko'tarib, uch niyatim bor. Shu kuni 32 medallar jamlanmasi uchun turli yosh va og'irlikdagi 6 yoshdan 26 yoshgacha bo'lgan sportchilar kuch sinashdi. 36 ta ayol-qizlarning ham ishtiroki ta'minlangan bahslarda eng munosiblar saralandi. Shotokan karate bolaga nafaqat jismoniy, balki ruhiy tarbiyani ham beradi, chunki karateda tartib, nizom, qoidalar juda ham kuchli qaratilgan. O'quvchilarimiz kombinat tomonidan ajratilgan sovg'alar, diplomlar va medallar bilan taqdirlandi. Bizni Shotokan karate klubimiz 18-maktab sport zalida joylashgan bo'lib, 8 yoshdan yuqori bolalarni o'z ichiga qamroviga oladi. Shug'ullanishni xohlagan bolalarni zalimizda kutib olamiz. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, hech narsa mamlakatni sportchalik dunyoga tanita olmaydi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinatidek yirik tashkilotlar tomonidan ham ayni yo'nalishga e'tibor qaratilishi va sharoitlar bilan ta'minlanishi sog'lom va barkamol avlodni yetishtirishda muhim o'ringa ega.